Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sirojiddin Oshining Badul Amoli asaridan o'qiyotgan edik. Bu aqida darslarimiz. Bugungi mavzuimiz 29-bayt payg'ambarlarning ma'sumliklari haqida. Payg'ambarlarning ma'sumliklari bayoni. Ma'sum degani begunoh degani. Gunohdan, qasddan gunoh qilishlikdan pok degani. Sirojiddin Oshi bobomiz aytadi: وَإِنَّ الْاَنْبِيَاءَ لَفِي اَمَانٍ اَنِ الْعِسْيَانِ عَمْدًا وَالْعِزَالِ Manası, dar hakikat peygamberler kastan isyan kılıçtan ve peygamberlik makamıdan çetleştirilişten elbette omonda bo'lganlar. Nazmi bayanı, peygamberler hiç kaçan kastan isyan etmegen, elçilik makamıdan acıralıp ham ketmegen. Bugünkü mavzuyumuz şu. Allah Azze ve Celle insanlarını özünün risolatiga davet kılışı için adamlarını orasından peygamberlerini talep olgan. Allah talep olgan has bandalar, anbiyalar, peygamberler hiç kaçan kasten günah kılışmagan. Onlardan buran bir hata sodir bo'lgan bo'lsa bu hataan, isten çıkarıp koyganlik için kıyan, lekin kasten günah kılmagan. Peygamberler kasten günah kılışlığından omonda. Yana bu muhtaram zotlar mana shu payg'ambarlik maqomidan hiç qachon ajralmagan. Ya'ni qilgan gunohi tufayli Alloh taolo ularni payg'ambarlikdan ajratib qo'ymagan. Ularning oqibati omonda bo'lgan. Ammo bizning oqibatlarimiz omonda emasmiz. Allohumma jal khayra umurina hawatimaha duosini o'qiymiz. Parvardigor hayotimizning eng yaxshi qismi oxirgi qismi bo'lsin. Oxiri yaxshi bo'lsin. Chunki insonda hayotini avvali zo'r bo'lib, oxiri chatoq bo'lib qolishi mumkin. Payg'ambarlar ham hamma odamlar qatori yegan, ichgan, kasal bo'lgan, nikohlangan, bozorlarda yurgan, qarigan va belgilangan kunda vafot etgan insonlar bo'lgan. Ammo bu payg'ambarlarda boshqa odamlarda bo'lmagan bir xususiyatlar bo'lgan. Ana shu payg'ambarlarning shunday bir o'ziga xos xususiyatlari haqida bugun inshaalloh suhbatlashgan bo'lamiz. Payg'ambarlarning xususiyati. Avvalambor ular rostgo'y bo'lishgan. Hech qachon yolg'on gapirmagan. Sadoqatli bo'lishgan. Ahdiga vafo qilishgan. Xabar berishlik, vahiyni yetkazishlik bo'lgan. Farosatli bo'lishgan. Jirkanch, ayblardan salomat bo'lishgan va gunohlardan ma'sum bo'lishgan. Mana shu sifatlarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Rostgo'ylik har bir inson uchun zarur bo'lgan maqtovli sifat. Endi payg'ambarlar uchun endi bu narsa lozim bo'lishligi hammaga ma'lum. Payg'ambar yolg'onchi bo'lishi mumkin emas. Chunki oddiy odamga ham yolg'onchilik bu razil sifat deb qaraladi. Oddiy odamdan ham razil sifat deb qabul qilinadi. Endi payg'ambardan bo'lishi yolg'onchilik mumkin emas. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yoshligidanoq rostgo'yligi bilan mashhur bo'lganlar. U zotga vahiy kelishidan oldin laqablari qanaqa edi? Laqablari As-Sodiqul Amin, rostgo'y va ishonchli. Ammo Quraysh o'zi Rasulullohga shunaqa chiroyli bahoni berib turib, payg'ambar bo'lgunlariga qadar. Endi vahiy kelganidan keyin payg'ambarimizni folbonga chiqarishdi. Yolg'onchiga chiqarishdi, kohinga chiqarishdi. O'zi payg'ambarimizni to'qib olgan deyishdi gaplarini. Shunda Alloh azza va jalla Allohning nomiga yolg'on to'qigan odamni ahvoli nima bo'lishligini Qur'onda hukmini bayon qildi va payg'ambarimizga tasalli berdi. Payg'ambarimizdan agar yolg'on sodir bo'lsa nima bo'lishligini xabarini berdi. Astag'iru billah. Walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin
va innahu latazkiratun lilmuttaqin. Quraysh mushriklari aytayotganidek, Rasululloh o'zi to'qib Qur'on, o'zi to'qib Allohning so'zi deganda nima bo'lar edi? Agar deydi Alloh taolo, payg'ambar bizning nomimizdan biz aytmagan ba'zi so'zlarni to'qib aytganida edi, albatta biz uning o'ng qo'lidan tutgan, so'ngra uning shoh tomirini uzib tashlagan bo'lar edik. U holda sizlardan biror kishi undan halokatni to'sa oluvchi bo'lmas edi. Haqiqatan u Qur'on taqvodorlar uchun eslatmadir. Demek, agar Muhammad aleyhisselam yolg'on to'qigan bo'lganida Alloh taolo o'ng qo'lidan ushlar edim, shoh tomirini uzib tashlar edim deyapti. Mana shu bilan ham payg'ambarimiz hech qachon o'zi to'qib gapirmaganligi shu oyatdan ma'lum bo'ladi. Aslida payg'ambarimizning olib kelgan vahiysi haq ekanligini, u zotning so'zlari yolg'on emasligini Qurayshdan bo'lgan ashaddiy dushmanlari ham tan olishar edi. Lekin haqligini bilib turib nimaga tan olmagan unda desa, ularning kibrlari yo'l qo'ymagan bunga. Abu Jahl bilan Qurayshning bir sayyidning o'rtasida bo'lgan bahsdan bilsak bo'ladi. Quraysh qabilasining ulug'laridan bo'lgan bir kishi Abu Jahl bilan ko'chada uchrashib qoldi. Haligi sayyid Abu Jahlga aytdi: "Mana ikkalamiz turibmiz. Hech kim yo'q oldimizda. Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman. Menga ayt, Muhammad yolg'onchimi?" Abu Jahl Mahzum urug'idan. Qurayshning urug'lari bor. Rasululloh Banu Hoshim urug'idan, Abu Jahl Qurayshning Banu Mahzum urug'idan. So'ngra shunday dedi. Abu Jahl aytdiki unga, ochiqdan ochiq aytdi: "Allohga qasam, Muhammad rozgo'y, hech qachon yolg'on gapirmagan" dedi. Bilib turib dushmanlik qilyapti. Shunda boyagi kishi so'raydi, unda nimaga ergashmayapsizlar? Abu Jahlning so'zini qarang. Biz va Banu Hoshim o'zaro musobaqa qilardik. Ulug'lik va faxrlanishda bir-birimizdan o'zishga harakat qilar edik. Ular taom berdi, biz ham taom berdik. Ular odamlarni suv bilan sug'ordi, biz ham sug'ordik. Ular odamlarga joy berdi, biz ham joy berdik. Biz Banu Hoshim bilan Banu Mahzum xuddi poygaga qo'yilgan ikkita chopqir ot kabi bo'lib qolganimizda bizdan payg'ambar chiqdi deb turibdi ular. Endi biz payg'ambarni qayerdan olaylik? Allohga qasamki, iymon ham keltirmaymiz, ishonmaymiz ham, ergashmaymiz ham dedi. Mana birodarlar, mana shu odamlarni qalblari ko'rligiga dalil bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Ko'zlar ko'r bo'lmagan, balki qalblari, balakin ta'amul qulubul latifi sudur." Bu odamlarning ko'zlari ko'rgan, ammo qalb ko'zi ko'r bo'lgan. Haqligini ko'ryapti, bilyapti, lekin qalbi ochilishni xohlamayapti. Shuning uchun ukalar, uni keyin aytib qo'yaman-da, dalil dalil deyapmiz. Mana biz mazhabimiz, aqidamizda dalillarni aytdik, keltirdik. Agar qalb ko'r bo'lib qolmagan bo'lsa, o'sha oyat, o'sha hadisni keltirdik. Birinchi 3 asrda yashagan salaf solihinlarning so'zlarini dalil qilib keltirdik. Agar biz birinchi 3 asrga, salaflarga ergashamiz, haqiqiy salaf solihinlarga desa, agar qalbimizni ko'zi ko'r bo'lib qolmagan bo'lsa, biz tuzalishimiz kerak. Ayrim qatib qolgan kallamizdagi fikrlarni o'zgartirishimiz kerak. Chunki kibr, haqqa ko'nmaslik va odamlarni mensimaslik deb ta'riflangan payg'ambarimiz tomonidan. Haq aytildi, hujjat dalil qoyim bo'ldi. Endi buni buyog'i kibr hisoblanadi siz tomonidan. Agar o'sha fikringizda qatib turib olgan bo'lsangiz. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'zi tasalli berib, quyidagi oyatlarni nozil qildi. Astad billah. Qodina alamu innahu la yahzunuka alladina yaqulun fa innahum la yukazzibunak walakinid zolimina bi ayatillahi yajhadun. Ey Muhammad alayhisalom, ularni aytayotganlari sizni ma'yus qilayotganini yaxshi bilamiz. Ular aslida sizni yolg'onchiga chiqarmayaptilar, balki bu zolimlar Allohning oyatlarini inkor etayotirlar. Aytayapti-ku, Muhammad rost gapiradi deyapti. Payg'ambarimiz rostgo'yligini aytayapti. Tan olyapti, lekin oyatni qabul qilmayapti. Kibr yo'l qo'ymayapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning rostgo'y ekanligini zamondoshlari, hatto mushrik kofir dushmanlari ham bilgan, lekin hozir aytayotganimizdek, o'zlarining martabaga, sharafga, mansabga bo'lgan muhabbati ularni dingirgashlikdan to'sib qoldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning
rostga o'tganligini yana bir dalili o'laroq Abu Sufyon ibn Harb bilan Xiraql o'rtasida bo'lgan bahsni misol keltirsak bo'ladi. Abu Sufyon Shomga borganida karvon bilan, tijorat bilan. Xiraql Rumning podshohi shu yerda bo'ladi. Rasulullohdan maktub kelganida Abu Sufyonni chaqirib savolga tutadi. Nasl nasaba haqida so'raydi, kimlar ergashayapti, avval bunaqa gapni gapirganmi, uni diniga kirganlar qaytib chiqib ketyaptimi, ko'payishayaptimi, ozayishayaptimi? Ana shu savollarning qatorisida Xiraql so'raydi. Yolg'on gapiradimi deydi. Abu Sufyon dushmani bo'lsa ham yo'q deydi. Hech qachon yolg'on gapirmaydi deydi. Demak, ularni faqat kibri to'sgan. Birinchi xulosamiz, payg'ambarlar rostgo'y bo'lgan. Ikkinchisi sadoqatli bo'lish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va barcha anbiyolar sodiq, sadoqatli zotlar bo'lishgan. Ular Alloh tomonidan kelgan buyruqni, qaytarig'ini odamlarga komil suratda sodiqlik bilan yetkazishgan. Unga qo'shishmagan, olishmagan, o'zgartirmagan, almashtirmagan, qanday tushgan bo'lsa shunday yetkazgan. Alloh azza va jalla anbiyolarning holini bayon qilib aytadi, astagfirullah. Allazina yuballighuna risalatillah va yakhshawnahu va la yakhshawna ahadan illalloh va kafa billahi hasiba. Ular kimlar? Payg'ambarlar Allohning farmonlarini bandalarga yetkazadigan, undan qo'rqib, undan o'zgadan qo'rqmaydigan zotlardir. Ular faqat Allohdan qo'rqadi, bandadan qo'rqmaydi. Uchinchi sifati xabar berish. Bu sifat payg'ambarlar o'zlariga vahiy qilingan narsani yetkazishlikda mana to'liq yetkazishligi tushuniladi. Ularga keldi xabar, ular bu narsani yetkazishdi. Payg'ambarlar ularga nozil qilingan vahiyni odamlarga yetkazishgan va mana shu yetkazishning yo'lida qanaqa mashaqqat, qiyinchilik bo'lsa, bularda birontasiga parvo qilmasdan sabr qilib yetkazishgan. Masalan, Nuh alayhissalom. Alloh taolo aytadi: "Uballighukum risalati robbi va ansahu lakum va a'lamu minallohi ma la ta'lamun." Sizlarga Robbimning yuborganlarini yetkazaman, nasihat qilaman va Allohdan kelgan vahiy orqali sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman. Birinchi sifati rostgo'y bo'ladi, ikkinchisi omonatdor bo'ladi, uchinchisi xabar yetkazuvchi bo'ladi, to'rtinchisi farosatli bo'ladi. Farosatli bo'lish. Payg'ambarlarning hammalari yetuk aql egasi bo'lish bilan birga juda o'tkir farosat egalari ham bo'lishgan. Endi odamlarda ham bor. O'tkir aqli bor va o'tkir farosati bor. Faqat odamlarning farosati, aqli inson qarigani sari mana shu ikkita sifati, aqli bilan farosat sekin pasayishni boshlaydi. Hatto ba'zi odamlar qariganda aqlini ham yo'qotib qo'yadi. Aqlini yo'qotmasa ham bo'yiga farosatda o'tkirligi ketib qoladi. Nima deyekanini bilmay qoladi. Bo'ladimi? O'zini kuzata olmay qoladi. Oddiy insonlarda yosh o'tgan sari bu narsa zaiflashib nuqsonga uchraydi. Ammo payg'ambarlarda bu narsa o'zgarmaydi. Aqli va farosati o'zining o'rnida bo'ladi. Ana shu o'tkir farosat egasi bo'lgan zotlardan bittasi Ibrohim alayhissalom. Mana Namrud bilan o'rtasida bo'lgan bahsni keltirib o'tamiz. Alloh taolo mana shu qissani bayon qiladi. Astaydu billah. Alam taro ila allazi hajja Ibrohima fi robbihi an ataahu Allohul mulk. Alloh podshohlik berib qo'ygani sababidan Ibrohim bilan Robbisi haqida hujjatlashgan, talashganini bilmadingmi? Iz qala Ibrohim robbiyallazi yuhyi va yumit. Ibrohim alayhissalom aytdi: "Meni Robbim dedi. Tiriltiradi, o'ldiradi dedi." U nima dedi? Qala ana uhyi va umit. O'zicha payg'ambar bilan bahslashyapti. Farosatda, aqlda, hujjatda bahslashyapti. Men ham o'ldirib tiriltiraman dedi. Ikkita mahbusni olib kelishdi. Ikkalasi ham o'limga hukm qilingan. Bittasini qatl qildi, ikkinchisini qo'yib yubordi. Ana. Men bittasini o'ldirdim, bittasini tiriltirdim. Ha, bu yerda Ibrohim alayhissalom u qaysi o'lim, qaysi hayotni gapiryapti, bu nimani aytyapti? Nima dedi? Fa inna Alloha yati bish-shamsi minal mashriqi fa'ti biha minal maghrib. Alloh quyoshni mashriqdan chiqaradi. Sen mag'ribdan chiqarchi.
Beşincisi. Birinci sıfatı ne oldu? Rostgo'y bo'lgan, omonatdor bo'lgan, xabar yetkazuvchi bo'lgan, o'tkir farosat egasi bo'lgan. Faqat farosat emas, o'tkir farosat. Beşincisi. Jirkantiruvchi ayblardan salomat bo'lgan ular. Endi payg'ambarlar Allohning tanlab olgan bandalari bo'lganidan keyin bu odamlar hammadan afzal insonlar bo'lish kerak. Ularda odamlar ulardan jirkanadigan bironta bir sifat yoki fe'l-atvor yoki kasallik bo'lmasligi kerak. Ayub alayhissalom haqidagi rivoyatlar bu isroiliyot. Chirib ketgan, sasib ketgan, qurtib osib ketgan bu isroiliyot. Çünkü Allah'ın peygamberine bunge hoşagen adamlar onlardan cirken adıgen sıfatlar, kasarlar yetişir mümkün mesele. Bu İsrailiyat. İsrailiyat degeni Tavrat'tan ve İncil'den alıngan peygamberler hakkındaki haberler. Tavrat ve İncil'den alıngan haberler Resulullah bu kitaplardaki malumatlar hakkında etkenler La tusaddiquha ve la tukerdibuha. O haberlerini tasdiklemeyler hem inkaram kımeyler. Rostam demeyimiz onu, yolg'onam demeyimiz. Çünkü kitobni o'zgartirib tashlagan ular, Tavrat ve İncil'ni o'zgartirib tashlashgan, biz noto'g'ri yolg'on degan joyimiz to'g'ri bo'lib qolishi mümkün. To'g'ri deb tasdiqlasak, u joy yolg'on bo'lib qolishi mümkün. Shuning uchun Tavrat ve İncil'dan kelgan xabarlarni biz isroiliyot deymiz, uni tasdiqlamaymiz ham, inkor qilmaymiz ham. Endi Ayub alayhissalomga kasalligi keladigan bo'lsak, uni qanday bo'lganini Allohning o'ziga havola qilamiz. Kur'an'da verilgen haberden Ayub Aleyhisselam'dan nimani irada kıyken bolsa çünkü iman keltirdi dediğimiz şu bilen tohtayımız. Allah Teala aytadi Ayub Aleyhisselam'a hakkıda estağfirullah. Ve Ayyub iznada rabbahu anni massaniya dur ve anta arhamur rahimin. Ve Ayyub'nin öz Rabbisi'ye nida kılıp elbette beni zarar tuttu. Sen özün rahimlilerinin rahimli rağısın degeni isleyin. Bas biz onu duasını müstecap kıldık, onge yetken zararını ketkizdik. Demek o Ayub Aleyhisselam yetken zarar, özünü badana giyem yetken veya ailesi giyem yetken zarar. Ama bu peygamber Allah'ını tallavagen bandası olarak başkacılar cirken edigen aybı nuksanlardan hımbaya kılınken zatın şanıge doğru kemiydigen zarar bulmak. Ulas adamlar ondan cirki bezi piyata adıgan halatta bu genmez. O rivayetler İsrailiyat değiller. Birinci sıfatları. Rostgo'y bu gen. Omonatdor bu gen. Haber yetkizgen. Ötkir farasat egesi bu gen. Cirken sıfatlardan uzağı bu gen. Altıncısı günahlardan himoya qilingan. Peygamberler boshqalardan ajralib turadigan eng muhim sifatlardan bittasi ular gunoh masiyatdan omon bo'lgan. Insonni komil insonni shaniga to'g'ri kelmaydigan ishlardan, razilliklardan pok bo'lishgan. Ha, payg'ambarlar ham boshqa odamlarga singari bozorda yurgan, uylangan, yegan, ichgan, kasal bo'lgan. Lekin ularning ichidagi eng xulqi go'zallari, eng amali musaffolari, eng nafsi pokizalari bo'lgan. Madem ki Allah Teala bu bandalarını başka bandalarına ibret buluşunu haklaptı mı? Şimdi başka şey buluşu mümkünmez de. Ulaike allazine hadahumullah fabihudah muqtadi. Ular aynen öşü peygamberler. Allah hidayetke başlayan zatlardır. Vassılar ham ulad yolu yeri yaşaylar deydi. Peygamberlerine günahlardan salamat bolunuşluğu, himaya kınışlığı ismet deyiladi. İsmet. Özbetriye tercüme kısız. Günahsızlık, poklik, himoya ma'nolarini bildiradi. İsmat faqatgina payg'ambarlarda. Endi istilohiy ma'nosi Alloh subhanahu va taoloning payg'ambarlari va rasullarini gunoh va ma'siyatga tushishlaridan hamda razilliklar va man qilingan narsalarni sodir etishdan himoyasi, hifzi ismat deb ataladi. İsmat. Endi Allah peygamberlerini günah kılıçtan saklayan bosa. Adam aleyhisselam cennette meyveni yiyip koyduyo. Peygamber aleyhisselam kör sahaba kettirip menge İslam'dan talim verin degende Resulullah yüzünü buru aldılar o. Musa aleyhisselam bir kıbtiydi bir öldürüp koyduyo.
Qana tushunamiz buni? Payg'ambarlar Allohni hifzi himoyasida, ismatida bo'lgan bandalar. Shuning uchun ularga ergashligimiz Alloh taolo buyurgan. Agar ular gunoh ma'siyatlarni sodir qiladigan odam bo'lganida, ular qildimi demak biz ham qilsak bo'laradi degan ma'no bo'lib qolar edi. Agar ular gunoh ma'siyat qilsa, ularga ergashmaslikka to'g'ri kelib qolar edi. Shuning uchun ulardan sodir bo'lgan bu ishlar qasddan qilingan gunoh deyilmaydi. Bu xato deyiladi. Xato deyiladi. Yoki afzalroq ishni qilmagan deyiladi. Rasululloh Abdulloh ibn Umma Maktum kelib menga dinni ta'lim bering deganida yuzini bu yoqqa burdilar. Chunki Qurayshning zodagonlarini da'vat qilib turgandilar, bu odamni islomidan ko'ra bular islomga kelib qolsa ko'proq foyda bo'lardi dinga. Gunoh emas edi, balki payg'ambarimiz kattaroq savob foyda shu yerda bo'larmikin deb qaragan edi. Gunoh emas edi, lekin bu xato bo'ldi. Musa alayhissalom bir qibtida bir ruh o'ldirib qo'ydi, payg'ambar bo'g'uchi o'ldirdi. Chunki ismatning sharti shu odam payg'ambar bo'lish kerak. Tushunali bo'ldimi? Beqasdan bir ruhda o'lib qoldi. Lekin payg'ambar bo'lgani Madiyandan qaytib kelayotgandan keyin bo'ldi. Urib o'ldirib qo'yib chiqib ketdi Misrdan. Madiyanga borib 10 yil turdi, qaytib kelayotganda payg'ambar bo'ldi. Demak, mana shunday bir gunoh ma'siyatlarni payg'ambarlar qasddan qilishligi mumkin bo'lgan emas. Masalan, Odam alayhissalom va aso adam robbahu faqova. Toha surasida Alloh taolo ochiq aytayapti. Odam Parvardigoriga osiy bo'lib yanglishdi. Mana osiy bo'lganligini Alloh taolo o'zi Qur'onda aytayapti. Osiy bo'ldi, yo'ldan adashdi. Endi payg'ambar bo'lsa Odam alayhissalom qanday qilib Allohning buyrug'iga osiy bo'ladi? Payg'ambarlarni ma'sum dedi-ku hozir degan savol tabiiy tug'iladi. Endi javob qanday bo'ladi? Londasi Odam alayhissalomning mana shu qilgan xatosi qasddan bo'lmadi, unutib qo'yib qildi. Endi qasddan gunoh qilish bilan bilmasdan unutib gunoh qilib qo'yishning o'rtasida albatta farq bor. Shariatda bilasizlar, payg'ambarimiz aytganlar, rufi an ummati thalath. Meni ummatimdan 3 ta gunoh ko'tarilgan. Al-xato va nisyan va maslukuru alayh. Xato, bilmas ekan bir odam bu 3 ta gunohligini qilib qo'ydi. Bunga gunoh yozilmaydi. Esdan chiqarib qilib qo'ydi, bilardi esdan chiqib qoldi. Yozilmaydi. Va majbur bo'lib qilingan gunoh ham yozilmaydi. Demak, Odam alayhissalom qasddan yemadi u mevani, esdan chiqarib qo'ydi. Alloh taolo mana oyatda bu narsani siz bilan bizga bayon qilib aytadi. Valaqada ahidina ila adama min qabl fanasi va lam najid lahu azma. Batahqiq ilgari biz Odam bilan ahdlashgan edik, lekin u unutdi. Unutdi. Unda azma qaror topmadik. Shu daraxtning mevasini yema deb tayinlagan, lekin buyrug'imizni unutib qo'ydi. Shuning uchun aytibdi, Robbisiga osiy bo'lib adashdi dedi. Bu yerda osiy bo'lganligi aniq aytilganidek, esdan chiqarib qilganligi ham aniq aytilmayapti. Shuning uchun Odam alayhissalomni bu da qasddan qildi deyilmaydi. Ikkinchidan, Alloh taolo Odam alayhissalomga mana bu jannat, mana bu seni jufting, xohlagan joyda yurgin, xohlagan narsani yegin, faqatgina mana bu daraxtning mevasini yema dedi. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna minal zolimin. Jannatda er xotin, jannatda Odam va Havo onamiz xohlagan joyida yashaydi, xohlagan mevani yemaydi, faqat mana bu daraxtning mevasidan yema dedi. Mana shu yerda bir nozik narsa bor. Mana bu daraxtning mevasini yema deganida Odam alayhissalom mana shu daraxtni jinsidan bo'lgan daraxtlarning mevasini emas, ayni mana shu daraxtni mevasini yema deyapti deb boshqa daraxtdan shu mevani yeb qo'ydi. Bog'ingizda 50 ta olmangiz bor, 100 ta gilosingiz bor, 1000 ta shaftolingiz bor. Olmani ko'rsatib turib, mana daraxtning mevasidan yema desa nima deb tushunasiz? Ayni mana shu daraxt mumkin emas ekan deysiz, o'zi aslida olma daraxtni yemasligi kerak edi. Bog'ga kirganingizda. Shunda qaysi qolgan boshqa olmadan yesangiz, demak buyruq itoat qilmadingiz. Tushunarlimi? Odam alayhissalomga mana bu daraxtning mevasini yema desa, ayni shu daraxt bo'lsa kerak deb o'ylab, xato qilib, unutib, xuddi shu daraxtni jinsidan bo'lgan boshqa daraxtdan mevani yeb qo'ydi. Xato bo'ldi, qasd bo'lgani yo'q. Natijada buyruqqa xilof bo'ldi. Bundan ham bilinib turibdiki, bu yerda qasddan qilishlik, Allohning buyrug'iga xilof qilishlik yo'q.
bilmasdan qilingan gunoh bilan qasddan qilingan gunohni o'rtasidagi farq hammamizga ma'lum. Yana Odam alayhissalomning ana shu daraxt mevasini yeb qo'yishi payg'ambar bo'lishdan avval sodir bo'lgan. Odam alayhissalom jannatga yaralganda payg'ambar emas edi. Yerga yuborilganidan keyin payg'ambar bo'ldi. Ma'sumlikni payg'ambar bo'lishlik taqozo qiladi. Mana Musa alayhissalom ham bir o'ldirib qo'ydi. U payg'ambar bo'lgunga qadar edi. Lekin payg'ambar bo'lgandan keyin birodi o'ldirgani yo'q. Odam alayhissalomning man qilingan daraxt mevasini yegani payg'ambar bo'lishdan oldin sodir bo'lganiga quyidagi oyat dalil bo'ladi. Summa jitabahu robbuhu fataba alayhi wa hada. So'ngra Parvardigori uni poklab tavbasini qabul qildi va hidoyatga yo'lladi. Demek payg'ambar bo'lishligidan avval bo'ldi bu xato. Demek 29-chi baytimiz payg'ambarlarning ma'sumliklari bayoni va innal anbiya ila fi amanin an ila isyani amdan va nizalin. Dar haqiqat payg'ambarlar qasddan gunoh qilishdan va payg'ambarlik martabasidan chetlashtirilishdan omonda bo'lganlar. Payg'ambarlar hech qachon qasddan isyon etmagan, elchilik maqomidan ajralib ham ketmagan. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima.